Nima qilib yuribsiz bu yerda? Nima? Ko'chada yurib bo'lmaydimi? Yurib bo'ladi, bu центральный ko'cha emas. Man tarillatayotganim yo'q-ku. Bezor bo'ldi. Shundan Mana shunda, uylashasiz. ha, bezor bo'lganimdan chaqirdim. O'zi kecha kelgan bo'lsa qanday? Nima qilay, kecha kelgan bo'lsangiz, ko'cha meniki, shaxsiy. Otamdan qolgan ko'cha. Zo'r ekan, zo'r ekan. Qanday insonlarni kechirmaslik kerak? I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Ekan. Aniq bilaman, sizning atrofingizda ham shunday insonlar bor. Siz Ko'z ko'rmasa, ko'ngil unutadi deb o'ylaysan. Ammo bunday bo'lmaydi. Sog'inasan meni. Telbalardek. Sog'inasan. Vujudim uzoqlarda bo'lsa ham, ruhim bir nafasdek doim yoningda bo'ladi. Tugamaydi. O'tib ketmaydi. Qochganing sari men tomon intilaverasan. Elleri kaldırsın. Haydi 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 haydi. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar. Elleri Keskin bir bıçak bende, birçok yara birikti de kan akmadı daha. Bir cihan gezdim ama görmedi şu gözlerim senden özelini. Roman olur yazsam seni, başucuna koy sen beni. Güneşin doğuşunu izler gibi, karanlığa sorsam beni. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, eshitaman. Sizlar Telegram botda yozilgan sharhlarni o'qiysizlarmi? Labbay. Telegram botda заказ bersa bo'ladi sizlarga, to'g'rimi? Xo'p. O'sha yerga yozilgan sharhlarni o'qiysizlarmi? Заказ imizni olgandan keyin sharh yozamiz-ku biza. O'shani Hop. o'qiysizlarmi davomli? Ha, o'qiladi. Biz sizlarga zo'r video tashlab qo'ydik-da, shuni ko'ringlar, maylimi? Qayerga tashlab qo'ydingiz? O'sha botga mana bunaqa bizaga Bot ko'rolmaymiz, lekin botga tashlagan SMSlarni Man ko'rolmaymiz. Faqat отзыв ko'ra mana olamiz. buni oti nima? Achchiq anavi garmdori berasizlar-ku bizaga, qo'shib qo'yasizlar yoniga. Xo'p, коробка da отдельно chiqadigan aytyapsizmi? Yo'q, коробка ni ichida, ha, o'shani. Xo'p. Shu yeyilganda tegi qolgan shunaqa narsa qo'shib berib. O'zinglar qilayotganda yeb yeb qilganmisizlar shuni? Nima qilgan tushunmadim. Mana bu yeyilganda, anavi tishlab tishlab yeyilgan mana bunaqa. Biz o'sha videoga olib tashladik. Oxirgi po'chog'i tegi bo'ladi-ku, shuni qo'shib berib yuborgansizlar. Bo'ldi, men sizni nomeringizni men joyga tashlab qo'yaman, videosini ularga tashlab bersangiz, albatta kontrolga olinadi. Yo'q, bizada hammasi joyida, просто boshqa bizdan yomonrog'iga tushib qolsanglar, ustinglardan yozib yubormasin. Yo'q, shunaqa bo'lmasligi uchun ham bizga o'sha videosini tashlab bersangiz, biz kontrolga olamiz. Hozir aloqaga chiqishadi sizga. Mayli, xo'p. Charchamanglar. Xo'p, Kuninglar yaxshi o'tsin. Rahmat. Pizzani shundoq qilsak, ichidan bitta mana bunaqa chiqdi. Nima yeb po'chog'ini solib jo'natib yubordilarmi? Qo'lingni ber. O'g'irlab ketaman. O'g'irlamanglar, videolar bor, topib olamiz. Kechiradi. Qanday ruchka? Yaxshi kamera. Kim? Ne qaltiryapsan? Qo'rqyapsan-ku. Yo'q, endi opa har doim bo'lmaydi shunaqa narsalar. Hozir rostdan olib ketib qolsam, bir boshqa joyga. Nima bo'ladi? Masalan, bir necha variantlar bor. Bu ha, оживленная улица va kameralar to'la. O'shaning uchun odamlar ham ko'radi va kameralar ham ko'radi va Qo'shni man uch to'rttog'im bor. Qancha oyim nomerlari bor Anurni, chunki man hozir aytib Olamiz. Anur o'rtog'im bilan borayotganda va ularda nomeri bor, telefon qiladi. U o'zi aytishi mumkin va aytgandan keyin kamera, odamlar bor va ketayotganingizda hamma. Yo, bu nechagacha chiqasiz, to'g'risini ayting? Maksimum necha? Oyoq qaldiribdi уже. Oyoq qaldirib. Bolalar agar 200 ga chiqsa, tursa qoladi hammada. Hop, video ketyaptimi? Ha? Video ketyaptimi? Voy. Chiqaring faqat. Ha? Chiqaring. Baqirgani chiqaraman. Kimni to'rtisiga qolyapti, o'shani chiqaraman. Voy, maniki olmaydi. Meni singlim hisob. Sizlarga ham WhatsApp keladimi, yo'qmi? Shlemiz berib turing. Shlemizni. Qo'lingni ber. Ko'ra. To'xta, to'xta. Videoga olamiz. Ha? Baqirma, baqirma. Qo'lingni ber. Ko'ra. To'g'irlab ketaman. O'g'laminglar, videolar bor. Topib olamiz. Kechirasiz. Одну ручка. Yaxshi kamera. Ki, kim? Ne qaltiryapsan? Qo'rqyapsan-ku. Yo'q, endi opa har doim bo'lmaydi shunaqa narsalar. Hozir rostdan olib ketib qolsam, bir boshqa joyga. Nima bo'ladi? Masalan, bir nechta variantlar bor. Bu оживленный улица va kameralar to'la. O'shaning uchun odamlar ham ko'radi va kameralar ham ko'radi va qo'shni man uch to'rttog'im bor. Qancha oyim nomerlari bor Anurni, chunki man hozir aytib olamiz. Anur o'rtog'im bilan borayotganda va ularda nomeri bor, telefon qiladi. U o'zi aytishi mumkin va aytgandan keyin kamera, odamlar bor va ketayotganingizda hamma. Yo, bu nechagacha chiqasiz, to'g'risini ayting? Ha? Maksimum necha? Oyoq qaldiribdi уже. Oyoq qaldirib. Bolalar agar 200 ga chiqsa, tursa qoladi hammada. Hop, video ketyaptimi? Ha? Video ketyaptimi? Voy. Chiqaring faqat. Ha? Chiqaring. Baqirgani chiqaraman. Kimni to'rtisiga qolyapti, o'shani chiqaraman. Voy, maniki olmaydi. Meni singlim hisob. Sizlarga ham WhatsApp keladimi, yo'qmi? Shlemiz berib turing.